Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tizzalari bilinar-bilinmas dag'-dag' titragancha zinalardan yuqoriga ko'tarilarkan musofirlik, qaramlik, ojizlik, boqimandalik hissi 72 tomirida qayta jo'sh urib, ko'zlari namlandi. Nimadir bo'g'ziga tiqilgandek ketma-ket yutuna-yutuna qo'ydi. Bu ham holva ekan. 5-6 zina ko'tarilib ulgurmay, kimdir Tolibnikidan otilib chiqdi-da pastga tusha boshladi. Mirobjon holatda boshini ko'tardi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, tushib ketayotgan bozorda o'zi ko'rgan qora ko'zoynakli yigit edi. Ana endi Meliboy Mirob rostakamiga ado bo'la yozdi. Tolibning ahmoq emasligiga, ortidan kuzatuvchi qo'yganiga aqli yetib, sayrga chiqqanlarga ming pushaymonlar yedi. Haydar suvchiga boloxonador maqtanishlari, mumkin bo'lmagan so'zlarni tiliga ko'chirgani uchun o'zini koydi. Afsuski kech, u deyarli Tolibning kvartirasi ro'parasiga yetdi. Endi ming chiranmasin, peshonasiga yozilganini ko'radi. Shundan bo'lak iloj ham qolmagan. G'isht qolipdan ko'chib bo'lgan. Meliboy Mirob ko'zlarini chirt yumgancha tavakkal kvartira eshigini ochib ichkariga qadam bosdi. Tolib divanga yastanib, gazeta varaqlash bilan band edi. Bu yigit bilan tanishgandan beri gazeta o'qiganini ko'rmagani uchunmi, Mirobga ushbu manzara g'alati tuyuldi. Ammo shu topda hayrat ham yuragiga sig'a qolmadi. Nuqul o'zini kutajak balolar, ko'rgiliklar, haqoratlar, balki kaltaklar haqida o'yladi. A'zoi badani hali kelib tushmagan kaltaklar zarbini oldindan sezgan kabi jimirlab-jimirlab ketdi. Qalban o'limni bo'yniga oldi. Tolib Mirobni ko'rdi-yu, qo'lidagi gazetalarni stol ustiga tashlab, unga nafratli, alamli nigoh tashladi. Bir necha daqiqa shu holatda o'tirdi. Bir og'iz so'z demay, qarshisida qimtina-qimtina turgan yerida qimirlab qo'yayotgan Mirobni bosh oyoq erinmay kuzatdi. "O, kayflar zo'r-ku, boboy," dedi nihoyat Tolib o'rnidan qo'zg'alib. "Qay gördi, icha qoldingiz kuppa kunduzi?" "Bozorda, inam," deya oldi zo'rg'a Mirob titroq aralash. "Hali oshxonada, ha, oshxonada. Xullas deng, shunaqa deng." Tolib Mirobni aylanib orqa oldiga yana bir karra nazar tashlab olgach, ikki yelkasiga qo'llarini qo'ydi va juda sekinlik bilan divanga o'tkazdi. "Nima qilib qo'yganingizni bilasizmi?" so'radi o'tishlarini beo'xshov g'ijirlatib. "Gapiring, nega qo'qqan qoziqday qotib qoldingiz? Yo ishtoningizni hul qildingizmi? Balki qishloqdagi katta xolangizning sigiri chala tug'ib qo'ygandir. Shunga qotib qoldingizmi?" "Yo'q, inam," javob qaytardi Mirob, tanasidagi titroq o'n chandon ortib. "O'zim shunchaki, kim edi o'sha qishloq ulfatingiz?" Endi qattiqroq dag'dag'a qila boshladi Tolib. "Gapiring, kim edi? Unga nimalar deb baldiraganingizni bilasizmi?" Meliboy Mirobning boshi egildi. Go'yo jallod qarshisida kundagi bosh qo'yishga tayyor mahkum kabi tizzalari bukilib-bukilib bordi. "Nima, bizni shunchalik ovsar, go'l deb o'ylaganmidingiz?" dag'dag'asini davom ettirdi Tolib. "Sal nari ketsam, bilgan qandimni yeyman deb xayol qilganmidingiz? Gapiring, men shunchalik ahmoqqa o'xshaymanmi? Shu ishingiz uchun sizni nima qilishimni bilarmidingiz?" "Bularning gap tashiydigan uskunasi ham bor ko'rinadi." Shuncha vahima, arosat, sarosima ichida ham Mirob fikrlashga o'zida kuch topa bildi. "Bo'lmasa, sekin-sekin shivirlab aytgandim-ku aytadiganimni. Qanday eshita qoldi bu? Ko'z oynakli umuman eshitmagani aniq edi. Eh, peshonamda mana shu go'rsoxtaning qo'lida itday jon berish yozilgani tayin bo'lib qoldi. Qismatdan qochib qutulib bo'lmaskan. Ilojim qancha, u meni baribir kechirmaydi. Endi yozug'imda borini ko'raman." Meliboy Mirob shularni o'yladi-yu, taqdirga butkul tan berib ilkis boshini ko'tardi va Tolibga dadil so'z qotdi. "Bilardim, men tayyorman. Nima qilay? Bir boshga bir o'lim ekan-da, inim, o'ldiravering." Tolib Mirobning so'nggi gapini eshitdi-yu, aftini bujmaytirgancha nari ketdi va telefonga yopishib, kimningdir raqamini terdi. Shu orada bir necha marta so'ppaygancha turib qolgan Meliboy Mirobga jirkanch nazar tashlab qo'ydi. "Menga qarang, o'sha ham tovog'ingizning oti nima edi?" kutilmaganda so'radi Tolib Mirobga yeb qo'ygudek tikilib. "Bo'ling tezroq, lallaymay." "Haydar, ha, Haydar," hovliqib javob qildi Mirob titroq aralash. "O'zi suvchilik qiladi paxta poyada." Tolib savoliga javob olgach, go'shakdan kimgadir uqtira ketdi. "Sen hoziroq yigitlarni ishga sol. Haydar degan qo'qonlik cholni
yerning tagidan bo'lsa ham toplaringda menikiga sudraklab kellaring. Bir soat ichida o'sha nusxa uyimda bo'lishi kerak. Bo'pti, qolganini keyin gaplashamiz. Aytgancha, vagon masalasi nima bo'ldi? Qaysi bo'lardi? Niagandan keladigan vagonda ovsar? Ha, shunaqa degan, juda zo'r bo'pti. Mayli, gapni kalta qilib men aytgan ishni qil, kechikma. Tolib gapini tugatib go'shakni joyiga qo'ydi va yana Mirob tomon o'girildi. Ammo so'z boshlashga shoshilmadi. Asta yurib borib, servantdan o'zining sevimli konyagini oldi va qadahga to'ldirib qo'ydi. Qadahdagi ichkilikdan bir xo'plab olgachgina Mirobga qarab beo'xshov ishaydi. Ha, boboy, qo'rqib ketdingizmi? So'radi u konyakdan yana bir marta xo'plab. Jon shirina, nima dedingiz? Yo'q, inam, deya yer chizdi Mirob beixtiyor xo'rligi kelib. Bir boshga bir o'limda agar ayb qilgan bo'lsak, qildingiz ayb. Shartimizni buzib qo'ydingiz. Lekin sizni o'ldirmayman. Jallod emasman-ku. Qo'rqmang. Boshni ko'taring, boboy, boshni. Iloyo umringiz uzoq bo'lsin, inam. Tolibning so'nggi so'zi xuddi hayot uchun berilgan katta imkondek tuyulib ketdi. Meliboy Mirob o'zi sezmagan holda ikki qo'lini baland ko'tarib uni duo qildi. U dunyoyu bu dunyo yomonlik ko'rmang. Ja, ayyorsiz-a, ayyorsiz, dedi Tolib asabiylab tishlab. Mening og'riq nuqtamni javoblab topgansiz, ha? Qoyilman. Yo'g'iya inam, kalovlandi Mirob qo'rquvdanmi, hayajondanmi, boshi telbanamo qimirlab. Sizni duo qilmasam gunohku axirsiz. Gapni kalta qiling. Boring, asabimni buzmay, o'sha suvchingiz kelguncha xonangizda jim o'tira turing. Kelishi bilan o'zim chaqiraman. Qachonlardir tasodifan bir kino ko'rgandi. O'shanda jallod kundasiga bosh qo'yilgan mahbusni davlat panoh af etdi. Mahbus boshini kundadan oldi-yu, ko'zlariga, quloqlariga ishonmay, atrofga javdiray boshladi. Uning vujudi titroqdan tiyila olmas, na kulishni, na yig'lashni bilardi. Meliboy Mirob ham xuddi o'sha mahbus holiga tushib qolgandek edi. Tolibning buyrug'ini eshitgandan keyin beixtiyor garangsidi. Ortiqcha so'zlashga haqsizligini bilsa-da, ha deganda keta qolmadi. Azbaroyi yengil tortganidan sal qursa ikki bukilib Tolibga qulluq qila yozdi. Arang deyildi. Bir balodan qutulganiga hanuz ishonqiramay, ehtiyotkorlik bilan ortga tislandi. So'ngra ilkis burildi-da, xonasi tomon zippilladi. Chamas 40 daqiqa vaqt o'tib, Mirobning kayfidan asar ham qolmadi. Tamoman sergak tortib, dunyoni yanada dilgirlik bilan anglay boshladi. Bozordagi suhbat, maqtanishlar oqibati Tolibning g'azabi ma'nosini chuqurroq his etdi. His etdi-yu, yuragini battar vahim bosdi. Garchi bu zo'ravonning qo'lida o'lib ketmaganiga shukr qilsa-da, ko'nglidagi xiralik xuddi tuman kabi bor bo'yini chirmab oldi. Xayolan kelajagini taxmin qildi. Sira taxmini tiniq chiqa qolmadi. Nuqul jarlik, to'siqlar, qo'rliklar, alamlar girdobida yotgan bo'lib chiqaverdi. Niyati, orzulari bo'y ko'rsatavermagach, shartta qo'l siltab yana xayolan qizi Sevinch haqida qayg'urdi. Oradan yana yarim soat vaqt o'tdi. Mirobning quloqlari hanuz ding edi. Tiq etgan tovush quloqiga chalindi deguncha, darrov eshik tarafga yuzlanar, tezroq suvchi kelishi, Tolibning aytajak gaplarini eshitish, befayz, nafrat, sovuqqonlik ufurgan shafqatga begona bu kulbadan ketishni xohlardi. Ketishiga ko'zi yetmasa-da, negadir shunday xayol qilardi. Nihoyat tashqari eshik sharaqlab ochildi-da, kimlardir ichkariga kirdi. Mirob Tolibning dag'dag'ali tovushini eshitdi. Boboy, tez chiqing bu yoqqa. Meliboy Mirob zalga chiqishdan oldin qiblaga o'girildi-da, ikki qo'lini duoga ochib, hozirgina paydo bo'lgan titroqlar iskanjasida shivirladi. Ilohim ko'zini ko'r, tilini soqov qilgin, menga yomonlik qilib qo'ymasin. Haydab solsa ham yaxshilikcha haydasin. O'zing unga insof ber. Shundan so'ng u qo'rqib-pisa xona eshigini ochib zalga o'tdi. Zalda Tolib divanga yastangancha o'tirar, ikki yonida devdek barvasta, soch-soqoli o'siq yigitlar turardi. Barzangilarning ko'z qarashlari o'ta yoqimsiz, turishi go'yo mushtlashishga shay mushtim zo'r yanglig' bejoy edi. Poygakda esa Haydar suvchi ikki qo'lini ko'ksiga bosgan ko'yi, xuddi ta'ziyali banda kabi bosh ekkan holda yer chizardi. Barzangilarga ko'zi tushgandanoq, Meliboy Mirobning eti uvishdi. Hozir suvchi ikkovini boplab savalashlarini, og'zi burnini qonga belab,
Xo o'sha o'zi bilgan yertolaga qamab qo'yishlarini hayolan taxmin qildi. Hali o'ylarini bir nuqtaga jamlab ulgurmay, Tolib dast o'rnidan turdi va oldin Haydar suvchiga yaqinlashdi.